Заправка 500 km пробег ni dirs dirs uradigan Cobalt avtomobilimiz tayyor bo'ldi. Gold Avto Gaz o'zining ish faoliyatini davom ettirmoqda. Original jihozlari bilan 4 поколения, barcha bonuslarini o'z ichiga olgan holda programma, прошивка, motor, korobkasiga hamma yog'i qilib berildi. 3 million so'mga. 3 million so'mga qo'yib berildi. Qo'yilgan jihozlarimizni bitta-bitta tanishtirib o'tamiz. Xo'p. Блок управления STAG GoFast 200, original Polshada ishlab chiqarilgan блок управления установка qilindi. Elektron sistema, map датчик, suv датчик, включатель gacha Polshaniki hisoblanadi. Salonimizni rangiga mos qilib, original высокоскоростной ADAX форсунка, original ADAX reduktorlari bilan итальянский fragment shlangalari bilan установка qilib berildi. Kimga shunday sifatli, ishonchli, tezkor xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Qanday bo'ldi mashina, aka? Zo'r, aka. Чётко? Чётко. Qayerdan keldingiz? Samarqand viloyati Paxtachi tumani. Oho, Navoiy, Navoiy-ku buyog'i. Navoiy. Navoiy, aka. Aka, kelganingizga xudo xohlasa afsuslanmaysiz, xudo xohlasa чётко Rahmat, bo'ldi. aka, xo'p. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.